Джентльменский стиль qilamiz. Ketdi. Bizga kerak bo'ladi paypaq. Paypaqni kiyib olganimizdan keyin брюки. Брюки nimagadir tushib ketyapti. Sabab kamar yo'q. Belni baquvvat qilib kamarni taqib olganimizdan keyin ko'ylakni ham kiyib olishimiz kerak. Bu рубашка. Рубашка ni tugmalarini taqib olamiz va etiketkasini yirtib yuboramiz, chunki bu endi yangi emas. Galstuk. Galstuk ham o'zini stilida прям сочный, мощный turadi va erkaklarga xos. Ayniqsa встреча larga chiqib ketayotganda shu galstuk kerak. Galstukni ustidan pidjakni kiyamiz. Pidjak fatality barani ultini berganimizdan keyin biz etiketkani irg'itib yuboramiz. Такой сочный, мощный stillarga soat kerak. Soatimiz nomi Fatal Flip deyiladi yoki kommentariyada to'g'ri nomini yozib yuborasiz. Taqib oldik, красавчик bo'ldik, stil zo'r, прям qizlar qaraydigan va bizga oyoq kiyim kerak. Chap yoki o'ng, bizga farqi yo'q. Bunisini kiyib ko'ramiz. Oyoq kiyim lalaklarni kiyib olganimizdan keyin boshimizga biror nimani qo'ndirishimiz kerak. O, yomon qo'ndi va сочный bo'ldi. Ha, ikkinchi qismi bor. Kommentariyada plyus so'zini yozib, like bosib qo'ysangiz, ikkinchi qismini ham ko'rsataman.